Barchaga salom, salom do'stlar. Hammangizga Alloh kafiyat tilagan holda bugungi blogimizni qurilish haqida qilamiz. Mana hozir ustalarimiz ishni boshlashgan. Yevro remont deydi. Xalq tilida hozir mana shu yevro remontlarni qanday qiladi, qanaqa materiallar ketadi, shu haqida sizlarga ozgina qisqacha ma'lumot beramiz. Marhamat, kanalimizni kuzatib boring. Like bosishni unutmang. Bu yerda nimaga tayyorlayapsizlar endi usta aka? Aboy bo'lami yo shunday bo'yoq bo'ladimi? Bunda bo'yaymiz buni. Bo'yaysizlar buni. Hozir nima surkayapsizlar hozir? Shpaklovka, ne siloy tatlardi endi bu? Siloy tata. Siloy tatasizlar. Keyin nima qilinadi? Keyin shpaklovka bo'yaladi. Bu qanaqa shpaklovka tatayapsizlar endi? Nomi nima endi? Elirom. O'zbekistonning eng zo'r elirom shpaklovkasi. Ana biz hozir shpaklovka tayyorlash jarayonini tomosha qilamiz. Mana elirom kukunlarini suxoy kukunini suvga aralashtiramiz. To'g'rimizda? Bu qotib qolmaydimi bu? Yo'q, qotmay. Qancha muddat turadi? 2 soat turaveradi. 2 soat turaveradi. Yaxshisi bo'lsa. Yaxshisi bo'lsa. Buni nimada aralashtiramiz endi? Ikkisida aralashtiramiz. Ikkisida aralashtiramiz. Yaxshiroq chiqish uchun, ha? Qorishmamiz ham tayyor bo'ldi. Endi bu nimalarga e'tibor qilish kerak buni tayyorlashda endi? Ko'proq nimalarga e'tibor berish kerak? Mehr bilan tayyorlash kerak birinchi. Bo'ltalar qomash kerak. Bo'ltalar qomash kerak. Yaxshi aralash kerak. Mana shu. Keyin nimani surkashda nimalarga e'tibor qilinadi ko'proq? Ustalarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Buni devorga surkashda nimalarga e'tibor qaratiladi birinchi? Klay suyib oladimi devorga yoki? Suvlar suyiladi. Bir-bir qirib olinadi, tozalab. Keyin qirib olinadi. Buni qo'yg'imlilik miqdorini qanday bilinadi endi? Bu me'yori bormi yo'qmi? Me'yori bor. Suyuq aralashtirgan odamni o'zi biladi. Ha, ustasi o'zi biladi, ha. O'ziga moslab tayyorlaydi. O'ziga moslab tayyorlaydi. Qo'li baxmoq bo'lsa, qo'yib, yaramni suyuq, o'zi o'sha qolatdi. Mana ustalarimiz ishni boshlashdi, mana. Hozir boshlangan sizlar video davomida bu uyni bitgan holatini ham ko'rsatishga harakat qilamiz. Videolarimizni kuzatib boring. Mana eng mutaxassis ustalar bular. Sizlarga qimmatli maslahatlarni ham berib o'tishadi. Mana yerda ustamiz eshiklarni qirovi atkaz olyapti. Usta aka, bu nimadan olyapsiz atkaz? Albasta olyapsizmi? Gips, gips. Gipsmi? Ha. Bu qayerda gipsi bu? Yaypan gips. Eng maqtisi shu. Hozir eng zo'ri shu deysiz. Eng zo'ri shu. Tez ishlash kerak-da bunda. Qotib qoladi. Qotib qoladi bo'lmasa. Qotib qoladi. Mana muxlislar, mana shu turgan ugologimiz usta aka, buni vazifasi nima aytib o'rasmi endi? Bu tomoshabinlarga uchun qiziqda, endi bilmaganlar va bilganlar bor. Buni vazifasi mana vaqt qirlar, yopishtiriladi. Ha.
Bunlar tek kız bulardı. Ha. Tek kız görmüş. Üç önce nerede kıyısa hem köçmezlik. Ha. Şu vazifeleri becerer. Hem birinci tamamen sıfat için işlenirdi ki müstahkemler için işlenirdi. Muhlisler hazır bunu 1 metre, turuşu 2 metreyken boyu narxi 2,5 ming so'm, 3 ming so'm hozirgi kunda bizning bozorlarimizda. 2,70 ekan balandligi, narxi 2,5 ming so'm, 3 ming so'm joylarga qarab undan arzon va qimmat bo'lishi ham mumkin ekan. Agar qurilish qilyapti deganlar shunaqani qo'yib yuborsalar, yana ham derazalarining burchagi, eshiklari burchagi chiroyli va mustahkam chiqadi. Maslahat beramiz foydalanishlaringizdan. Kilen suyuk yapız ha. Mamen kileyi de bu. Koy var mıydı mı? Yaş bir şeydi mi? Yerim o kileyi bu. Yarımı demeye kendim öyleyim. Bu tipede plastik şu yani. Kiledi öz ha bu. Bu kiledi öz. Ne kiledi asıl ki var diye yaptı. Bu kiledi patalok düştü yani. Arkasındakisi divar düştü yani. Ana endi bularni yopishtiramiz. Mana dostlar, ushbu yopishtirg'ichlarimizni ham tayyorlashyapti ustalar. Bu nima deb yopishtiramiz endi usta aka buni? Qanday kleyda yopishtiramiz buni? 801 pvani taklovga aralashtiramiz. Keyin yopishtiriladi. Keyin yopishtiriladi. Tepa plastik uchun o'zini kleyi bor yana. Nima kleyning nomi? Sabit. Mana shu kleydan yopishtiriladi, tayyorlanadi bu. Qanday tayyorlanadi endi bu? Ya bu o'zi tayyor bu. Keyin buni sana shpaglovka aralashtiradi. Bu pokleydi kuydu. Suyla aralashtirdi. Endi mana shpaglovka rezgini qo'shamiz. Mana kley tayyor da. Qo'yoqroq deng. Qo'yoqroq. Qo'yoq atasi yaxshiroq shu edi, sizda oqib ketmaydi. Abaylarımız hem tayyor bo'lib qoldi. Yopishtirishga tayyorgarlik ko'rishyapti do'stlarimiz. Klasifikatsiya qilsam ustaydimi?
Ya suyu kelgen mi azı? Kirli suyu kelgen. Kirli suyu kelgen, en işte nazik joylarda beten doğru mu istek? Bu nimalarga ahamiyat berish kerak abu yotib topshirganda? Bu stress sinovlari bo'lsa aytib ketinglar. Çek asasını. Dimurlar ya. Kanı çeki düşürdük. Yine yok mu yani joyları?